Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Bugun anatomiya darslarimizdan 4-chi darsimiz bel umurtqalari va bel ko'krak bo'yin umurtqalarining o'zaro farqlari haqida gaplashamiz. Bel umurtqalari 5 ta bel umurtqasi bo'lib, vertebra lumbaris. Ularning tanalari eng katta bo'lishidan farq qiladi. Sababi gavdaning butun og'irligi bel umurtqalariga tushganligi hisobiga. Bel umurtqalari 5 ta, vertebra lumbaris. Barcha umurtqalar uchun xos bo'lgan xususiyatlar: korpus vertebraning bo'lishi, arkus vertebraning bo'lishi va umurtqa oyoqchalari pedinkuli vertebralislarning bo'lishi. Ularning asosiy farqlari aytdik. Boshqa umurtqalarga nisbatan va bir-biriga nisbatan tanalarning kattalashib borishi, ya'ni 1-chi bel umurtqasidan 5-chi bel umurtqasiga qarab tanalari kattalashib boradi. Asosiy og'irlik barcha bel umurtqalarga tushadi. Bularning ichidan eng ko'p og'irlik 5-chi bel umurtqasiga tushganligi sababli. Xo'p, bel umurtqalarining boshqa umurtqalardan asosiy farqlaridan yana biri yuqoridagi bo'g'im o'simtasi, processus articularis superiorning tashqi yuzasida processus mammillaris, ya'ni so'rg'ichsimon o'simtalarning joylashishi, pastki bo'g'im o'simtasi, processus articularis inferiorlarning asosida kundalang o'simtaning yonida yana bitta o'simta processus accessorisning hosil bo'lishi bilan farq qiladi. Xo'p, yana bitta farqli jihati bel umurtqalarining kundalang o'simtasi processus transversuslar nisbatan katta va yassi bo'ladi. Embrional rivojlanish davrida barcha ko'krak umurtqalarida ham va barcha bel umurtqalarining yonida ham qovurg'a murtaklari hosil bo'ladi. Ko'krak umurtqalarida ular qovurg'aga aylanib, ko'krak qafasini hosil qiladi. Bel umurtqalarida esa rudiment holatda joylashadi. Shuning uchun processus transversusni bel umurtqalarida processus costalis ham deb nomlanadi. Ya'ni rudiment holdagi qovurg'a degan ma'noni anglatadi. Endi bitta bo'yin, bitta ko'krak va bitta bel umurtqalarini bir-biridan farqlari haqida gaplashamiz. E'tibor beramiz asosiy farq ularning tanalarida. Bo'yin umurtqalarida umurtqa tanasi kichik, ko'krak umurtqalarida o'rtacha kattalikda va bel umurtqalarida esa maksimal kattalikda bo'ladi. Asosiy farqlardan yana biri processus spinosuslar. Bo'yin umurtqalarining processus spinosuslari to'g'ri va ayri shaklda, ko'krak umurtqalarining processus spinosuslari to'mtoq va pastga qaragan shaklda, bel umurtqalarining processus spinosuslari esa ham yassi, pastki qismi to'mtoqlashgan va to'g'ri 90 gradus burchak ostida hosil bo'ladi.